Bortoluz. Ayo. Bunda da Riyas. Aşkımızı. Tayyorbosu bo'ldi. Muhtaram kengash a'zolari, bugungi hozirgi yig'inimiz bu endi boshqa yig'in hisoblanadi, boshqa majlis hisoblanadi. Shu navbatdagi yig'inimizda ham boya aytilganday 15 kishidan 14 kishi qatnashyapti. Bitta Marg'ub Abdullayeva chet elda kam safarda bo'lganligi uchun qatnasha olmayapti. Bugungi yig'inimizning ochilishi xususida keling. Yonboshga o'tiravering, yaxshi keling. Bu yoqqa o'tiravering. Yaxshi niyatlar bilan Ha, so'raydi. keling, keling. Assalomu O keling, bir mana bering. Yo, keling endi. alaykum. Yig'ilishni ochish haqida qanday takliflar bor? Ochilsin. Demak, shu 14 kishi qatnashyapti. Bugungi yig'inimizning kun tartibiga bitta masala qo'yilgan. G'iyos Do'smurodovning bo'lajak ona tili va adabiyot o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish metodikasi mavzusidagi doktorlik dissertatsiyasining muhokamasi ekan. Dissertatsiya Alisher Navoiy nomidagi universitetda bajarilgan. Bizning universitet ilmiy rahbari G'ofur Hamroyev, domla, rasmiy opponentlar Shohida Yusupova hamda Alijon Hamroyev, har ikkalasi ham pedagogika fanlar doktori, professorlar, yetakchi tashkilot Chirchiq davlat pedagogika universiteti. Ana shu kun tartibini tasdiqlaymizmi? Qarshilari yo'qmi? Boshqa bir qo'shimcha kun tartibiga kiritiladigan taklif yo'qmi? Demak, Makul. shu marhamat. Nima Makul. demoqchisiz? Makul demoqchisiz. Makul. Ha, ma'qul. Rahmat. Demak, shu masalani muhokama qilamiz. Hozir Do'smurodov G'iyos domlaning tayyorlagan hujjatlari, topshirgan imtihonlari, tarjimai holi va mehnat faoliyati haqida qisqaroq qilib Pardayev domla axborot beradilar. Assalomu alaykum, janoblar, mehmonlar. Assalomu Do'smurodov G'iyos o'g'li 1994 yil 15 martda alaykum. Samarqand viloyati Urgut tumanida tug'ilgan, millati o'zbek. Do'smurodov G'iyos 2018 yili Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universitetining bakalavriat yo'nalishi, 2020 yili mazkur universitet magistratura bosqichini muvaffaqiyatli tamomlagan. 2020-2022 yillarda Samarqand Davlat Universitetining Filologiya fakulteti, O'zbek tili va adabiyot kafedrasi o'qituvchisi, 2022-2024 yillarda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyot universiteti ona tili ta'limi kafedrasi o'qituvchisi bo'lib ishlagan. Hozirda Samarqand Iqtisodiyot va Pedagogika universitetining katta o'qituvchisi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Do'smurodov G'iyosovning yig'ma hujjatlari oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan talab qilingan barcha hujjatlar mavjud va ular belgilangan talablarga javob beradi. Dissertatsiya Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida bajarilgan. Do'smurodov G'iyosovning dissertatsiyasi mavzusi Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetining 2022 yil 5 mayda bo'lib o'tgan yig'ilishida bo'lajak ona tili va adabiyot fani pastda o'qituvchilarining ko'rdingizmi? adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish metodikasi to'g'risida tasdiqlangan. 50 ming so'm pul. Mavzu O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasi axborotnomasi 2023 yil 2 sonida bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish metodikasi nomi bilan e'lon qilingan. Do'smurodov G'iyosovning dissertatsiyasi Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyot universiteti ona tili ta'limi kafedrasi yig'ilishida muhokama qilinib, ilmiy seminarga tavsiya etilgan. 2024 yil 16 iyunda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyot universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash asosida tashkil etilgan bir martalik ilmiy kengash
boshidagi ilmiy seminar majlisida muhokama qilingan. Ilmiy seminar xulosasida Alisher Domodedovdagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash asosida tashkil etilgan bir martalik ilmiy kengashdan dissertatsiyani himoyaga qabul qilib olish so'ralgan. Do'smurod G'iyosovning o'g'lining dissertatsiyasi 2024 yil 28 iyulda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash asosida tashkil etilgan bir martalik ilmiy kengashda qabul qilib olinib, yetakchi tashkilot va rasmiy abonentlar tayinlangan. Rasmiy abonentlar pedagogika fanlari doktor professor Yusupova va Shohida Jaloliddinovna, pedagogika fanlari doktor professor Hamrayev Alijon Ro'ziqulovich. Yetakchi tashkilot Chirchiq davlat pedagogika universiteti. Ushbu majlis bayonnomasiga asosan Oliy attestatsiya komissiyasi veb-saytiga Do'smurod G'iyosovning pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD dissertatsiyasi himoyasi haqidagi e'lonni kiritish uchun zarur hujjatlar yuborilgan va 2024-yil 29 avgustda e'lon chiqqandan so'ng Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash asosida tashkil etilgan bir martalik ilmiy kengash tomonidan avtoreferatni nashr ettirishga ruxsat berilgan. Do'smurod G'iyosovning dissertatsiyasi hamda ish yuzasidan yozilgan avtoreferat 2024-yil 5-sentyabrda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti axborot resurs markaziga topshirilgan. 7-sentyabrda O'zbekiston milliy axborot agentligi veb-saytida dissertatsiya himoyasi haqida e'lon berilgan. Dissertatsiya himoyasi to'g'risidagi ma'lumot 2024-yil 7-sentyabrda Ziyonet veb-saytida ham e'lon qilingan. Tadqiqot natijalaridan o'zbek tilining ta'limiy korpusini yaratish mavzusidagi amaliy loyihada umumiy o'rta ta'limning boshlang'ich sinf o'quvchilarida og'zaki va yozma nutq kompetensiyalarini rivojlantirish platformasini yaratish mavzusidagi amaliy loyihada dissertatsiya talaffuz mashqlari tizimini yaratishga doir tavsiyalardan prezident farmoni ijrosini ta'minlashda foydalanilgan. Dissertatsiya mavzusi bo'yicha jami 13 ta ilmiy ish, jumladan O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasining doktorlik dissertatsiyalari asosiy natijalar chop etish tavsiya qilingan nashrlardan 7 ta maqola, shundan 3 tasi xorijiy jurnallarda chop etilgan. Bo'ldimi? Rahmat. Rahmat. Savol yo'q endi, hujjatlari bo'yicha, tarjimai holi bo'yicha savollar yo'q bo'lsa, demak endi dissertantning o'zidan dissertatsiyaning asosiy mazmuni haqida qancha vaqt kerak bo'ladi sizga? 15-20 daqiqa. Mayli, 20 bo'lsa 20. Biz kamroq gapiramiz. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, yig'ilish ishtirokchilari. Bunzoyqa ketib qoldi. Bugungi tadqiqot mavzumiz bo'lajak ona tili va adabiyot fan o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish metodikasi deb nomlanadi. Tadqiqotimiz 3 bob o'zaro ma'lum bir paragraflarga ajralgan. Dastlabki bob oliy ta'limda RPP o'qitishni takomillashtirishning ilmiy metodik asoslari deb nomlanadi. Ichida 3 paragraf mavjud. 2-bob bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuzga o'rgatish metodikasi tarkibi 4 paragrafdan iborat. 3-bobimiz adabiy talaffuzga o'rgatuvchi o'quv materiallarining amaliyotda qo'llanilishi va ularning statistik tahliliga bag'ishlangan. Siramaski keyingi yillarda ona tili o'qitish borasida ham adabiyot o'qitish borasida ham bir qancha yangi tadqiqotlar yaratilmoqda va bu alohida soha sifatida rivojlanib bormoqda. O'zbekiston olimlaridan Ne'matov, G'ulomov, Safarova va Yo'ldoshovlar ona tili ta'limi maqsadi, mazmunni yangilashning ilmiy nazariy asoslarini ishlab chiqdi. Shuningdek, Yusupova va Yo'ldoshova kabilar o'z tadqiqotlarida ona tilini yangi pedagogik texnologiyalar asosida o'qitishni targ'ib qilgan. G'ulomov, Saidov, Aloviddinovlar esa ona tili o'qitish orqali mustaqil ishlash, ijodiy fikrlash ko'nikmalarini shakllantirish metodikasi ustida izlanishlar olib borganlar. Ayniqsa pedagogika fanlari doktori, professorlar Safarova, Yusupova, Muhiddinova, Sonboyevalar ta'limda kommunikativ yondashuv, ilg'or pedagogik texnologiya, uzviylik va uzluksizlik bo'yicha nihoyatda to'g'ri yondashuvlarni ilgari surganlar. Ayniqsa Hamroyev
Orpa ipek o'qitish metodikasiga oid tadqiqotlari, undagi mashqlarning nutqiy ko'nikmalari, xususan adabiy talaffuzning rivojlanishida o'rniga bag'ishlangan tadqiqotni alohida e'tiborga olish lozim. Bir qancha tadqiqotlar yaratilishi bilan birgalikda oliy ta'limda orpa ipek o'qitish, talaffuz va to'g'ri talaffuzga o'rgatuvchi mashqlar ta'minotining yetishmasligi bugungi kunda aksariyat maktab o'qituvchilarining, shu bilan birgalikda oliy ta'lim filologiya, o'zbek tili adabiyoti yo'nalishi talabalarining adabiy talaffuzida bir qancha nuqsonlar mavjudligini ko'rsatadi. O'zbek olimlari, pedagoglari bilan bir qatorda MDH davlatlari olimlaridan Leontev, Panomarev, Rubinsteynlarning tadqiqotlari aynan rus alifbosi talaffuziga bag'ishlangan va ularda transkripsiya ustida ishlashga bag'ishlangan alohida tadqiqotlar sifatida kiritish mumkin. Ayniqsa xorij olimlaridan avstraliyalik Richard tadqiqotlarida talaffuz mashqlarini tadqiq qilgan va uni o'quv topshiriqlari tavsifi va tartibiga doir tadqiqotlari dunyo miqyosida keng foydalanib kelmoqda. Tadqiqotning maqsadi oliy ta'limda orpa ipek o'qitish metodologiyasini nazariy asoslash, amaliy ishlab chiqish va eksperimental tekshirishni ta'minlash. Shuningdek, bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmalarini rivojlantirishga doir yangicha yondashuvda o'quv topshiriqlari ishlab chiqish ishdan iboratdir. Biz tadqiqotimiz avvalida bir qancha gipotezalarni ko'rib chiqishga va shu asosida tadqiqotni shakllantirishga harakat qildik. Ya'ni talaffuzning nutq madaniyatiga ta'siri, talaffuzning muloqot mazmuniga ta'siri, talaffuzning imloga ta'siri. Shu bilan bir qatorda talaffuz mashqlarining universallik masalasi, o'qituvchi talaffuzining imloda ta'sir darajasini o'lchash, ona tili o'qituvchilar nutqiga qo'yiladigan asosiy talablar, to'g'ri talaffuz qilish bo'yicha metodik ta'minot, shuningdek bosqichli o'quv topshiriqlarining talaffuzda qay darajada ahamiyati mavjud ekanligi. Birinchi bobimiz, demak, orpa ipek o'qitish masalasi va oliy ta'lim darsliklarida bu bo'yicha qanday ta'minot yaratilganligi to'g'risida bag'ishlangan va biz asosan bu bobda bir qancha ilmiy nazariy manbalarni o'rgandik. Shular bilan bir qatorda asosiy darslik hisoblangan ona tili o'qitish metodikasi, shuning bilan birgalikda hozirgi o'zbek adabiy tili va ayrim oliy ta'lim muassasalarida o'qituvchi nutq madaniyati yoki nutq madaniyati va shu kabi fanlarni o'rganib chiqdik. Ularda aksariyat berilgan topshiriqlar, mashqlar tavsiya xarakteridagi nazariy ma'lumotlarga tayanilgan bo'lib, bular talabalarda bilim va ko'nikmalarni, to'g'ri talaffuzga doir bilim va ko'nikmalarni shakllantirishda yuqori darajada xizmat qilmaydi deb o'ylaymiz nazarimizda. Xususan o'zbek tili o'qitish metodikasi darsligida quyidagicha topshiriq va mashqlar keltirilgan. Birinchi topshiriq, ya'ni fonetika o'rganishda fanlararo va mavzulararo aloqadan foydalanish usullari. Birinchi topshiriq: qochoq so'zdagi ch undoshini boshqa undoshlar bilan almashtirib ko'ring. Hosil qilingan so'zlarning lug'aviy ma'nolarini farqlash, qiyoslash, leksikologiya ustida ishlang. Ular yordamida yangi so'z birikmalarini hosil qiling, sintaks bilan aloqadorlik asosida. Bu orpa ipek o'qitishda, xususan talabalarni to'g'ri talaffuzga o'rgatishda faqatgina bilim hosil qilish bilangina bilim hosil qilish mumkingina xolos. Bularda malaka va ko'nikma hosil qilmaydi. Amaliy ish sifatida esa aynan oliy ta'lim uchun mo'ljallangan ona tili o'qitish metodikasi darsliklarida quyidagicha topshiriqlar berilyapti. O'zbek tilida so'z oxiridagi qanday tovushlar o'zgarishi yuz berishi mumkin? Qaysi tovushlar so'z oxirida jarangsizlanadi? Qaysi tovushlar talaffuzda so'z oxirida tushib qoladi va hokazo ko'rinishda. Biz bu borada tadqiqotning ikkinchi bobida ma'lum bir adabiy talaffuzni rivojlantiruvchi tavsiyalar va o'quv topshiriqlari ishlab chiqdikki, noto'g'ri yoki noaniq talaffuz qilinadigan tovushning hosil bo'lishida ishtirok etadigan nutq a'zolarining faolligini oshirish yo'li bilan kishi nutqidagi ana shunday diksion xatolarni tuzatish mumkin. Bunda xilma xil mashqlar yaxshi yordam beradi deb o'ylaymiz. Masalan, turli tezaytishlar, maqol va matnlar, turli mazmundagi matnlarda muntazam ovoz chiqarib takrorlash ana shunday mashqlarning bir ko'rinishi sifatida aytish mumkin. Umuman o'qituvchi o'zining nutq texnikasini takomillashtirish borasida doimiy ishlashi, fonetik fonologiyaga oid bilimlarni umumiy tarzda bo'lsa-da xabardor bo'lishi lozim. Shu bilan bir qatorda izlanishlarimiz natijasida
talabalarda oliy ta'lim muassasalari talabalarda qanday nuqsonli tovushlar mavjud va ularning nutqida asosan qanday xatoliklar kuzatilishi bo'yicha izlanishlar olib bordik va ularda asosan unlilarda va ayrim undoshlarda, xususan bo'g'iz undoshi h tovushida, chuqurtiloqda h undoshida va h va ng tovushlarining aytilishidagi muammolar kuzatildi. Buning natijasida biz o'zimiz tomonidan tavsiya qilingan bosqichli o'quv topshiriqlarini ishlab chiqdik va bu 5 bosqichda amalga oshiriladi. Uning bajarilish tartibi yuqorida ko'rsatilgan. Ya'ni birinchi bosqichda dastlab talaffuzi qiyin bo'lgan, aytilish jarayonida qiyin bo'lgan unli yoki undosh haqida nazariy ma'lumot beriladi. Ikkinchi bosqichda ushbu qadamda talaffuz mashqlari orqali amaliy ishlanadi, ya'ni tovush holida ijro etiladi, tinglanadi, bo'g'in holida tinglanadi, ijro etiladi so'z va izlanish va hokazo ko'rinishlarda. Uchinchi bosqich, so'nggi bosqich sifatida aytish mumkinki, bu yerda egallangan bilimlarni topshiriqlar natijasida tekshirib olish mumkin. Buni quyidagi jadvalda batafsil keltirganmiz. Ya'ni bir biriga talaffuzi jihatdan yaqin bo'lgan va ba'zida xatoliklarga yo'l qo'yiladigan ikki tovush yonma-yon qo'yiladi. Bunda biz namuna sifatida u va o tovushlarini olganmiz va har ikkisi borasida dastlabki bosqichda nazariy bilimlar beriladi. Aytaylik, u nutq tovushlari tizimida lablashgan yuqori tor til orqali unlisini hisoblanadi. Asosan so'z boshida va so'z o'rtasida, ba'zi holatlarda esa so'z oxirida keladi. Unga namunalar berganmiz. Yonida o tovushi lablanmagan o'rta keng orqa qator unlisini ifodalaydi. Asosan so'z boshida ishtirok etadi va bir qancha so'zlarda namunalar berilgan. Ikkinchi bosqich, bu asosiy bosqich hisoblanadi. Talabalarda aynan to'g'ri talaffuzga, ya'ni adabiy talaffuzga o'rgatuvchi bosqichli mashqlar tizimi ishlatilganki, bu aynan ketma-ketlikda ma'lum bir tartibda amalga oshirilishi lozim. Ular kichik qismdan yuqori qismga qarab o'sib boruvchi shaklda amalga oshiriladi. Ya'ni dastlab o'sha aytilishi qiyin bo'lgan, talaffuzda muammosi bo'lgan unli yoki undoshlar audioga joylaganmiz, biz bu keyin nimada ko'riladi. Aynan o'sha tinglagan holatda to'g'ri talaffuzini qayta qayta mashq qilishadi, ya'ni tovush holida u va hokazo shaklda. Bu qachonki shu tovushni to'g'ri talaffuzi talaffuzga doir ko'nikma malaka egallanguncha takrorlanishi va mashq qilinishi lozim bo'ladi va o'shandagina natija beradi. Ikkinchi bosqichda bu bo'g'in tarkibida kelishi, bo'g'in tarkibida uning qanday talaffuz etilishi keltirilgan. Uchinchi mash shaklida bu so'z tarkibida o'sha unlining yoki undoshning qanday talaffuz etilishi, ajratib olgan so'zlarimizning aksariyatida talaffuzdagi farqli so'zlar olganmiz. Masalan, uzuk so'zida u tovushi i shaklida aytiladi, uchun so'zida u tovushi i shaklida aytiladi. Biz buni qirqot orqali to'g'ri variantini talaffuz etgan holatda audio variantini yaratganmiz. To'rtinchi mashqda tezaytish shaklida aynan o'sha tovush ko'p ishtirok etgan so'zlardan iborat bo'lgan tezaytish ajratib olingan va o'sha tez aytish tarkibida to'g'ri talaffuz etishni ta'minlash asosiy o'rin egallaydi. Bugungi ta'lim jarayonida tezaytishda o'qituvchilar biroz yanglish shaklda foydalanishadi, ya'niki bir nafas olgan holatda tezaytishni necha marta aytasan. Aslida buni biz tekshirib ko'rganimizda tezaytishlar necha marta aytilishi emas, to'g'ri talaffuzni shakllantirish uchun bir necha bora mashq qilinishi oydinlashdi. Bu yerda yanglish shaklda qo'llab ketish, tezaytishlar jarayonidagi so'zlarni talaffuzda noto'g'ri holatda talaffuz etsa-da, necha marta ayta olish bilan o'quvchilar yoki talabalar maktabda oliy ta'limda baholanadi. Bu yanglish baholash mezoni deb o'ylardik biz. Va 5-chi bosqichda bu darsning didaktik ahamiyatini oshirish, shu bilan birgalikda o'quvchilarni o'qib tushunish yoki bo'lmasam boshqa huquqiy ko'nikmalar bilan bog'lash maqsadida maqol berib o'tdik. Bu maqol ham albatta o'sha tovushlar ishtirok etgan va u yerda talaffuzi farqli bo'lgan so'zlar ishtirok etgan maqollar ajratib olindiki, bu yerda ham talaffuz jarayonida ham mazmuniy jihatdan e'tibor qilish mumkin. Va keyingi bosqichda bu egallangan bilimlar, ya'ni o'sha farqli shaklda ishtirok etgan alohida bir matn ajratib olinadi, ixtiyoriy matn. Biz olim bo'lish uchun degan matnni ajratib oldik. Ham bu didaktik jihatdan tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan matn, shu bilan birgalikda uning tarkibida talaffuzda muammoli bo'lgan tovushlarni ko'pchilik tashkil etish inobatga olib oldik. Bu bosqichda audio matn qo'yib aniqrog'i xohlasa
monitorda qo'yib, xohlasa telefonda va boshqa vositalardan foydalangan holatda tinglaydi va tinglaganda qaysi tovushni eshityapti va o'sha tushirib qoldirilgan o'rinlarga ushbu tovushlarni joylaydi. Buni biz yuqorida aytganimizdek joylaganmiz. Aynan muammoli bo'lgan tovushlarni va boshqa matnlarni telefon orqali yoki boshqa vositalar orqali buni rasmga olgan holatda tinglashi va bevosita to'g'ri talaffuzni bir necha marta o'shanga qarab mashq etishi mumkin. Shu bilan bir qatorda o'qituvchi bilan, ya'ni oliy ta'lim o'qituvchilari bilan bog'liq bo'lgan zamonaviy texnik vositalardan boshqa usullarda foydalanish mumkin bo'lgan jarayonlarni ham tavsiya etdikki, ulardan biri bu namunadagidek aytish, kundalik metodi 6x6 va hokazo va hokazo usullar, ular dissertatsiyada keltirilgan. Shulardan birini namuna sifatida keltiramiz, aynan namunadagidek aytish metodi. Bu metodning foydali va aytiladigan bo'lsa, unumli va ayrim jarayonlarda zararli tomonlari ham bo'ladiki, bu qaysi ma'noda ko'zga tashlanadi? O'qituvchining talaffuz madaniyati qay darajada ekanligi bilan bog'liq. Agar o'qituvchi talaffuzda talabalarga noto'g'ri namunadagidek aytish bo'lsa, demak, talabalarda ham noto'g'ri ko'nikma paydo bo'ladi. Buning uchun o'qituvchida yuqori darajadagi talaffuz malakasi lozim bo'ladi. Xususan, bu yerda bugungi kunda bilamizki, yaqinda mana Turkiy davlatlar o'rtasidagi til masalasidagi yig'ilishda ham bu narsa ko'pchilik olimlarga va mahalliy aholiga ma'lum bo'ldiki, o'zbek alifbosidagi unlilarning talaffuzda ortiqcha va harfda kam ekanligi oydinlashyapti. Xususan namunadagidek aytish metodida bu narsada bizda talaffuzdagi farqli bo'lgan, aslida bir grafikaga yashiringan ikkita talaffuz yoki ikkita tovush oydinlashi namoyon bo'ladi. Xususan buni bizning ta'lim tizimimizda omonim sifatida yoki ilmiy manbalarda omonim sifatida o'rganiladigan so'zlar tarkibida ko'rish mumkin. Masalan, to'r so'zini talaffuzda bizda ikki xil talaffuz etiladi, yozishda bir xil. Bunda o'quvchilar, turli xil maktabdagi o'quvchilar talaffuzida ikki xil eshitilishi natijasida imloviy xatoliklarga yo'l qo'yadi. Bittasi uga monand aytilsa, ikkinchisi o'rib tor ingichka shaklda aytiladi. Uyning to'ri bu ingichka shaklda, baliq tutish uchun buyum yoki bo'lsa o'sha setka deb aytamiz mahalliy tilda. Bu so'z esa to'r tushdi, baliq to'rga tushdi deymiz. Baliq to'rga tushdi deb ayta olmaymiz hech qachon. Mana bu muammolar. Shuningdek, o'r, o't, o'sma so'zlarining ikki xil. O'r, o'r, o't, o't shakllarda aytish mumkin. O'tirdim demaydi hech qayerda, o'tirdim deb aytishadi. Mana bu masalalar qoraliklar o'tirdim deydi. Ularda alohida masala o'zi qalin unlining, o'sha o'rtakin unlining ham faqatgina ingichka shaklda talaffuz etilishi bu ikkinchi bizdagi talaffuzni ham yopilib ketishiga sabab bo'ladi. Bular namunada keltirilgan. Umuman, tadqiqotimizning ikkinchi bobida o'qituvchi nutqiga qo'yiladigan talablar ishlab chiqish maqsadida bir qancha ilmiy manbalarni o'rgandik va o'qituvchilar, maktab o'qituvchilari, xususan oliy ta'lim talabalarida nima uchun nutqida muammolar bor, nima uchun talaffuz madaniyati yetarli emas degan savollar asosida izlanganlarimizda bir qancha manbalarda, xususan ona tili o'qitish metodikasi To'qliyev darsligida o'qituvchilar nutqiga uydagi talablar qo'yilgan, ularning ayrimlarini o'qib eshittiraman. Imkoni boricha o'rtacha muloyim ovozda so'zlamog'i, so'zlaganda keraksiz harakatlar qilmasligi, gapirganda qomatini to'g'ri tutishi va hokazo talablar ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi uchun belgilab qo'yilgan. Ona tili o'qituvchisi nutqiga qo'yiladigan yuqoridagi talablar umumiy nutq madaniyatini egallab nuqtai nazardan to'g'ri. Biroq kasbiy faoliyat mutaxassislik kompetensiyasi nuqtai nazaridan yetarli emas. Zero uni to'ldirish, takomillashtirish zarur deb o'ylaymiz. Bizningcha ona tili o'qituvchisi nutqiga qo'yiladigan talablar aniq bo'lishi va adabiy talaffuzga xizmat qilishi lozim. Biz buni quyidagicha takomillashtirdik. Birinchidan, fikrni og'zaki shaklda ravon ifodalay olishi, nutq tovushlarini to'g'ri talaffuz qila olishi, ilmiy atamalarni to'g'ri talaffuz qila olishi va hokazo. Shaklda. Mazkur talablar bo'lajak ona tili o'qituvchilari, ya'ni bitiruvchilar, bo'lajak mutaxassislar uchun bo'lib, ushbu talablar bajarilganda sizningcha adabiy talaffuz ko'nikmasiga talaba ega bo'ladi. Bundan tashqari
Bo'lajak ona tili o'qituvchilari adabiy talaffuz ko'nikmasini egallash uchun audio va video materiallardan ham foydalanish mumkin. Ammo hammaning ham nutq namunadagidek bo'la olmagani yoki namuna bo'la olmaganligi tufayli nutqi adabiy talaffuzga yaqin bo'lgan, talaffuz madaniyatini yuqori egallagan bir qancha suxandonlardan, xususan Afzal Rafiqov, Sanjar Sa'dullayev va Zulqumor Mo'minova boshqa suxandonlarning nutqini ham qo'shib qo'yib eshittirish yoki bo'lsa ularning nutqida o'qilgan nasriy, she'riy matnlarni talabaga tinglatish orqali ham ma'lum darajada adabiy talaffuz ko'nikmasini egallash mumkin. Tadqiqotimiz 3-chi bobi bu olib borilgan izlanishlarning natijalariga qaratilgan va bunda biz asosan 3 bosqichda amalga oshirdik. Birinchi bosqich asoslovchi bosqich 2022 yillarda amalga oshirilgan va bu bosqichda biz talabalardan, oliy ta'lim muassasalarining o'quvchilaridan so'rovnoma shaklida adabiy talaffuz haqiqatdan oliy ta'limda muammomi, talabalar nutqida uchraydimi? Shuning bilan birgalikda adabiy talaffuzga o'rgatuvchi qanday amaliy mashg'ulotlar mavjud va hokazo savollardan iborat 10 ta o'qituvchilar uchun 10 ta talabalar uchun alohida so'rovnoma o'tkazdik va u statistik ma'lumot sifatida tadqiqotda va avtoriyatda aks etgan. Ikkinchi bob shakllantiruvchi bosqich bu 2022-2023 yillarda. Ikkinchi bob haqida gapiryapsiz? Uchinchi bob. Bo'ldi, bu vaqtingiz kelib qoldi. Yakunlaymiz. Ikkinchi bosqichda biz asosan o'sha shakllantiruvchi bosqich sifatida o'zimiz tavsiya qilgan mashqlarni, materiallarni sinab ko'rdik va talabalardagi natijalarni o'lchadik. Uchinchi bosqich bu nazariy va eksperimental tadqiqotlar jarayonida olingan natijalarni tahlil qilish va umumlashtirishga bag'ishlangan bosqich. Keyingi taqdimot ko'rdik. Va o'sha tajriba boshidagi samaradorlik va tajriba yakunidagi samaradorlik ko'rsatkichlari belgilangan taqdimotda bu bo'yicha to'xtalib o'tirmaymiz. Bu yerda tajriba guruhlari va nazorat guruhlarida ishtirok etgan o'quvchilarning natijalari berib o'tilgan. Fikrimiz so'ngida aytishimiz mumkinki, tadqiqot jarayonida olib borilgan izlanishlar va talabalarda qo'llanilgan usullar, shuning bilan birgalikda so'rovnomalar natijasida olib borilgan tadqiqot natijalari ularning adabiy talaffuzida o'sish mavjudligini ko'rsatadi. Umumiy tadqiqot bo'yicha xulosalar dissertatsiya va avtoriyatda aks etgan, bu bo'yicha batafsil to'xtalib o'tmayman. Ma'ruzani shu bilan tamomlaysiz. Rahmat sizga. Zoomdagi domlalar, kengash a'zolari, endi biz bu yerda juda kamchilikmiz, bor yo'g'i 5 kishi o'tiribmiz, 5-6 kishi, 6 kishi ekanmiz. Shuning uchun sizlar ham sal faolroq bo'lishlaring kerak bo'ladi. Marhamat, dissertantga savollar. Kimda bor? Ruxsat eting, menda savol bor. Abdulhay, yaxshimisiz jo'ra? Hoy, indamaganingizga bugun kelmadimmi deb o'tiribman men sizda. Nega savol? Yo'q, eshitib o'tiribman, diqqat bilan. Yaxshi. Marhamat, professor Sobirovga. Rahmat. Ayni bugungi kunimiz uchun kerakli bo'lgan mavzu ishlangan 2 ta savolim bor. Juda ko'p o'sha talaffuz bilan bog'liq holatlar areal ko'rinishda bo'ladi-da, hududiy ko'rinishda bo'ladi. Bu hisobga olinganmi siz tomoningizdan? Ikkinchisi, mana biz o'zimiz ko'ryapmiz. Tajribamizda o'sha Toshkent muhitida 6 oydan keyin respublikamiz turli hududlaridan kelgan talabalarimiz hammasi Toshkent shevasida gapirishga o'tib qoladi, buziladi haligi. Norma juda buzilib ketadi. Kevop, kevossami, etvopman holatga o'tib qoladi. Bu qonuniyatni ham o'rgandingizmi? Savol rahmat. Savol uchun kattakon rahmat. Albatta, tadqiqotimiz jarayonida hududiy nuqtai nazardan inobatga olgan holda biz talabalarning nutqini o'rgandik. Xususan biz 3 ta ta'lim muassasasida Toshkent davlat o'zbek tili adabiyoti universiteti, Andijon davlat universiteti, Samarqand davlat universitetida olib borganimizda bizga eng tadqiqotimizni oydinlashishga yordam bergan bu Toshkent davlat universiteti bo'ldi. Sababi bu yerda respublikaning barcha hududlaridan talabalar mavjud. Va ularning nutqida yuqorida aytganingizdek hududiy farqlar bor. Xorazm hududidagi talabalar nutqida q tovushining ayta olmaslik darajasi. Shuning bilan Samarqand viloyatining xususan Nurobod, Pastdarg'om tumanlarining ayrim hududlarida
u tavushini muntazam i tavushiga almashtirgan shaklda aytilishi, masalan uka shaklini ika shaklida, uch shaklini ich shaklida talaffuz qilishi va uni ayta olmasligi muammolari aniqlandi. Bu birinchi savol bo'yicha fikrimiz. Ikkinchi savol bo'yicha fikrimiz esa biz tadqiqotimiz talaffuz jihatiga e'tibor qaratilgan adabiy talaffuz, lekin biz morfologik jihatdan va grammatik jihatdan ham ayrim o'rinlarni kuzatdik. Ya'ni Toshkent hududiga kirgan talabalarning shevasi tezda o'zgarishi yuqorida aytgan fikringiz haqiqatda asosli va o'rinli. Biroq bu morfologik jihatdan, leksik jihatdan tezda adabiy til o'zgaradi, Toshkent shevasiga o'tadi, lekin ularning talaffuzidagi nuqsonlar baribir o'zida aks etadi. Xususan Xorazm shevasidagi talabalarning aksariyati aytaylik Toshkent shevasiga o'tsa-da ularning nutqidagi q tovushi hamon o'z shevasini ko'rsatadi. Yoki ustoz yuqorida aytib o'tgandek, Buxoro hududidagi talabalarning nutqidagi har qancha leksik sheva, ya'ni so'zlarni Toshkent shevasida so'zlarni o'zgartirib o'zlashtirsa-da, lekin u tovushi bo'yicha muammo haligacha saqlanib qolyapti va ularda bu narsa yaqqol sezdiradiki o'sha hududda ekanligini. Bizning javobimiz. Marhamat, yana kimda savol bor? Menda hozir ekanmanda. Marhamat, rohat aytsam. Mana hozir ona tili o'qituvchilari, ona tili adabiyot o'qituvchilari haqida fikr yuritilyapti. Bular odatda adabiy tilda so'zlaydigan, o'zi ona tili me'yorlariga qiziqadigan insonlar, talabalar bu kirishadi bu yo'nalishga. Bu nutqidagi muammolarni saqlab qolinishining asosiy sabablari nimada? O'quv jarayonidagi metodik ta'minotdami yoki boshqa buni sabablari ham bormi? Va o'sha sriz bu yerda aniqlandimi? Qancha foiz talabalarda shu nima muammo kuzatilyapti? Qanday aniqlandi bu? Necha foiz tashkil qilyapti? Ustoz, savolingiz uchun rahmat. Albatta o'rinli fikrlar, mulohazalar. Biz aynan o'sha talabalarning nutqida demak kuzatayotganimizda amin bo'ldikki, ularda savolingizni qaytarib yuboring rahmat. Birinchi savolingiz. O'zi bitta savol bermadimi? Ikkita. Savolning bitta savol berdim. Asosiy narsa imloda muammolar uchrashining asosiy sabablari nimada? Va bu qancha foizni tashkil qilyapti imlosida o'sha talaffuzida muammolar bor talabalar? Aha, bu yerda biz til adabiyoti yo'nalishida. Rahmat ustoz. Biz kuzatdik va yuqorida aytganimdek savolnomalar o'tkazdik. Oliy ta'lim o'qituvchilari demak bo'lajak ona tili o'qituvchilarini tarbiyalab beradi. Talabalardan ham so'rov o'tkazganimizda, o'qituvchilar bilan ham so'rov o'tkazganimizda talab asosan ikkitasi ko'zga tashlandi. O'qituvchilar uchun, ya'ni oliy ta'lim o'qituvchilari uchun talabalarga dars o'tish sheva ta'siriga tushib qolgan, ya'ni o'zining shevasi ta'sirida o'tadi, undan chiqolmaydi. Ikkinchi tekshirib ko'rgan mezonimiz esa o'qituvchilarning shevada dars o'tishi o'zi uchun qulay, yoki yuqorida aytganimizdek Toshkent hududida bo'lsa Toshkent shevasida dars o'tishi qulay, yoki bo'lmasam qaysidir ma'noda yashirin tarzda madaniyatli sheva degan bir o'zidagi fikr g'oya asosida bemalol Toshkent shevasiga o'tgan holatda dars o'tadi degan bir tushunchalar ham aniqlandi. Biz talabalarda, ikkinchi savolingiz bo'yicha ustoz, talabalarda o'sha tekshirib ko'rganimizda dastlabki tajriba sinov natijalaridan oldin ularda ayanchli holatda ekanligi ko'rindi. Biz haqiqatdan biz yuqori holatdagi talabni qo'ysak, urg'u masalasi va boshqa masalalar bilan tekshiramiz desak, u yerda 90% ham talabalar adabiy talaffuz ko'nikmasiga javob bermasligi aniqlandi va bizda 90%dan ziyod tajribadan 90%dan ortiq tajriba. Ha, juda shevada gapirish, shevada o'zini fikrini bayon qilish yuqori darajada ekanligi ko'rindi va bu ham kelajakda o'qituvchi sifatida maktabda faoliyat yuritganda tark etmayapti. Ming afsuski, buning natijasida imloga ham ta'sir yuqori darajada o'tyapti. Rahmat ustoz.
Marhamat, yana kimda savol bor? Kunduzoy, nima so'ramoqchi? Kamerani o'chirib gaplashamiz. Menda savol bor. Marhamat, Shohidaxon. Meni savolim o'sha tadqiqot natijalarini joriy qilinishida prezident farmoni bo'yicha ona tili o'qitishning zamonaviy metodikasi dasturi ishlab chiqildi deyilgan ekan. Bu qanaqa dastur? Ana shu dasturda dissertatsiyaning qayerlarida shu siz yaratgan dastur o'rin olgan? Birinchi savolim. Ikkinchi savol, yana o'sha tadqiqot natijalarida belgilangan kognitivlik, integrativlik, refleksiklik mezonlarni tatbiq qilganman degan joylaringiz bor. Bu qanaqa mezon ekan? U ishning qayerlarida ko'rinadi? Rahmat, ustoz savol uchun. Demak, birinchi savolingiz, aynan prezident farmonlarini ishlab chiqishda qaysi o'rinlarda foydalandi? Biz aynan farmonlar foydalanishda bizda talaffuzga, ya'ni imloviy to'g'ri yozishga qaratilgan o'rinlarni tadqiqotimizda ham keltirganmiz. Aynan o'sha o'rinlarda tavsiyalar asosida ishlab chiqilgan. Ikkinchi masalada bu refleksivlik deyilgani bevosita bizning tadqiqotimizning ikkinchi bobida aks etgan mashqlar bilan uzviy bog'lanadi, chunki mashqlar takrorlanish natijasida talabada refleks hosil qiladi. Ya'ni bevosita uni to'g'ri talaffuzga o'rgatishga qaratilgan o'rinlar mashqlar orqali shakllanadi va buni biz ikkinchi bobimizda adabiy talaffuzga o'rgatuvchi asosiy vosita mashqlar ekanligini kiritib o'tganmiz va shu bobda asoslashga harakat qilganmiz. O'sha kognitivlikni mezon qilib olgansizda, misol aytib bera olasizmi? Bunda o'sha topshiriqlar asosida keltirgan ishimiz, ya'ni yuqorida aytdik, uchinchi bosqichdagi berilgan tinglangan matnlarni ham tinglab tushunish, tinglab qo'yish va ikkinchidan o'qigan holatda tushunish uyg'unlashgan va o'sha holatni aytishimiz mumkin. Uchinchi bosqichdagi topshiriqlarni keltirishimiz mumkin. Bu yerda ham tovushlarni qo'yadi, ham o'qib matnning mazmunini tushunadi. Rahmat. Marhamat, nima so'ramoqchi edingiz? Yetarli emasmi? Savolingiz bo'lsa, yetgan bilan demishingiz bo'lsa. Mana bizni o'zbek tilimizda unliklarni yozuvdagi unliklar bilan talaffuzdagi unliklar juda ko'p farqlanadi. Xuddi shunaqa farq boshqa turkiy xalqlarni tilida ham bormi? Yozuvdan nutqdagi farq. Bo'lsa qaysi nimada shunaqa mavjud? Rahmat, ustoz, savolingiz uchun. Men tadqiqot jarayonida bir qancha tillarni boshlang'ich darajasini fonetika va orfografiyasini o'qishga o'rganishga harakat qildim. Xususan turk tilini choy mobaynida o'rgandim. Bizga turk tili yaqin bo'lganligi tufayli va boshqa til oilasidan ingliz tilini o'rgandim. Turk tilida bularda unliklar soni ko'p ekanligi va ularda haqiqatdan ingichka va qalin alohida grafemalar orqali foydalanilganligini guvohi bo'ldim. Va ularda bu borada deyarli muammo yo'q unliklarning talaffuzida, chunki ularda ingichka qalin shakllar talaffuzlanadi. Boshqa tilda ifodalanadi. Yozuvda foydalanadi. Boshqa turkiy tillardan bizning farqimiz sifatida olashish jarayoni bizda o o'zbek tilidan mavjud, boshqalarda bu narsa deyarli mavjud emasligi ko'zga tashlanadi. Ingliz tilida bu biz o'rnak oladigan jihat juda ham ko'p ekanligi aniqlandi, chunki u ingliz alifbosidagi harflar soni tovushlar soniga nisbatan bir necha barobar kam va ularning so'zlar tarkibiga kelib bir qancha shakllarda o'qilishi mavjud. Xususan bu yerda doska mavjud emas, S shaklini so'z shakliga qarab K shaklida ham S shaklida ham amalga oshiradi. Demak, adabiy talaffuzga erishishning ikki xil yo'li mavjud deb o'ylasak, bizningcha ilmiy va ta'limiy. Ingliz tilida o'sha ingliz olimlaridan Avstraliya Richard aytgandek, ular ta'limiy yo'ldan adabiy talaffuzga erishishni bosh mezon qilib belgilashadi. Ya'ni ularda ham biz kabi harflar to'laqonli tovushlarni ochib bermaydi, lekin so'zlar tarkibidagi o'sha ikkita o'ning kelishi natijasida u bo'lishi yoki s ning ayrim so'zlar
masalan chek shaklida o'qilishi mumkin, clean shaklida o'qilishi mumkin, lekin bir xil haq bilan foydalanadi. Bular ta'limiy yo'l orqali bu narsaga, ya'ni natijaga erishishni tarafdor sifatida keltiradi. Boshqa turkiy xalqlar, masalan qozoqlar, qirg'izlar, qoraqalpoqlar qozoqlarda ham bu narsa bor ekan. Men yuqori darajada qozoq tilini o'rgana olmadim. Yuqorida aytgan turk tili bo'yicha ko'rdim, bizda bosh til deb o'yladim shekilli. Va qozoqlarda ham lekin aksariyatda o'nglilar adashmasam 8-9-da ularda ham foydalanadi. Bu narsa foydalanadi. Ham shuni farqlashadi. Albatta, farqlashadi. Yana bitta savolga o'zbek tilida farqi yo'q. Bizda mobil almashinuv natijasida qozog'istonlik talabalar keldi o'tgan yil o'zbek tili adabiyoti universitetiga va ulardan yuqorida aytganingizdek talaffuzi balki mahalliy tilda esa shirali. Buning natijasi yuqoridagi ingichka qalinlarni mahalliy tilda ham aks etishi, xususan yozma manbalarda ham foydalanishi bilan baholash mavjudligi. Imloviy savodxonligi ham yuqori darajada, lekin ko'zga tashlanadi. Marhamat, yana qanday savol? Yetarlimi? Yana qolib ketmasin ishlaringda. Ha, kim? Haydichaxon, sizmi? Menda savol bor edi. Qiziqtirib qo'ydinglar. Sizga man savolim Rohatoy opani savollarining davomi desa ham bo'ladi. Mana hozir asosan unglilarni talaffuziga ko'proq ketyapti, bu singarmonizmni va turkiy tillarni ta'siri va sheva xatolari 90% deyapsiz. Manimcha yana boshqacha xatolar ham bormi, shuni omillarini o'rgandingizmi? Masalan, o'zlashgan so'zlar boshqa tillarni ta'siri natijasida ko'pincha biz tovushlarimiz o'zgarib ketayotgan joylari bor. Masalan, juda uzoq yillar rus tilini ta'sirida, misol uchun Dilorani digari deyish yoki boshqa tovushlarni o'zgartirib aytilishi, keyingi paytda ingliz tilini ta'sirida ana shunaqa joylari, shunaqa omillari ham bormi? Buni o'rgandingizmi? Bu birinchisi. Va mana shu omillarni hammasini, har bittasini alohida ularni bartaraf etish uchun shunga mos bo'lgan mashqlar turkumi, tizimi ishlab chiqildimi ishingizda? Rahmat ustoz savol uchun. O'rinli savol berdingiz. Biz haqiqatda tadqiqot jarayonida fonetik jihatiga e'tibor berdik, adabiy talaffuz. Lekin ayrim so'zlarning chet tilidan o'zlashayotgan so'zlarning bizda qay shaklda o'zlashish masalasini ham tekshirib ko'rdik. Va bu yerda bizda o'zgaradigan so'zlarning ingliz tilidagi aynan shakli o'zgarib, talaffuzi o'zimizning qonuniyatimizga mos shaklda o'zgarishi yoki aynan ingliz tilidagi shaklda o'zgarishini ko'rdik. Buni ayrim nutqimizda qo'llanadigan so'zlar asosida keltirishimiz mumkin, chunki bular manbalarda uchramaydi. Xususan, painet shaklini ko'p qo'llaymiz. Bular painet shaklida foydalanadi. Biz nutqimizda painet bu aynan bizda yozuv shaklida o'zimizga o'zgartirish holati deyish mumkin. Ikkinchi shaklda o'zlashtirish esa biz til qonuniyatimizga biroz yaqinlashtirib, ya'ni taxi shaklini taksi shaklida o'zgartirish holatlarimiz uchrashi guvohi bo'ldi. Va bu holatlar yana bir qancha so'zlarda kuzatiladi. Yuqoridagi mezonlarda aytgan fikringizga nisbatan unli va undoshlarning talaffuzi shu bilan birgalikda taqdimotdan bir o'qib o'tib ketdim. Atamalarning, xususan ilmiy atamalarning talaffuzi masalasi ham bizning mezonimizga talabalarning nutqidagi qo'yiladigan talablar ichida mavjud edi. Keyingi savolga nisbatan, demak, bizda qanday mashqlar mavjud bu bo'yicha, ya'ni adabiy talaffuzga o'rgatuvchi? Bizda adabiy talaffuzga o'rgatuvchi asosiy ustuvor qilinadigan ish bu mashq sifatida belgilandi va alohida bir paragrafni ham maxsus mashqqa bag'ishladik va mashqlarning universallik darajasini ochib berdik. Ya'ni bu yerda maktabgacha yoshdagi bola uchun ham, maktab o'quvchisi uchun ham, oliy ta'lim muassasasi talabasi va yoki o'qituvchisi uchun ham umumiy bo'lgan bosqichli mashqlar, ya'ni talaffuz so'z va hokazodagi talaffuzini tinglagan holatda bevosita bu tinglab tushunish ko'nikmasi bilan ham aloqadorlik hosil qiladi. Tinglagan holatda nutqida doimiy takrorlab turish va mashq qilish orqali adabiy talaffuzga, adabiy talaffuz malakasiga erish mumkinligini keltirib o'tdik. Ustoz, savol. Men bitta narsani ham nazarda tutgan edim bu yerda. Bu so'zni talaffuzi uni moslashtirish masalasida emas. Juda ham katta qatlamimiz ruslashgan holatda lolani lola, dinarani dinara deb aytadiganlar juda ko'p.
mana shulardagi bo'layotgan o'zgarishlarni bartaraf qilish uchun va unlilar tizimidagi o'sha nomuvofiqliklarni bartaraf qilish uchun takliflar bo'lyapti. Hozir keyingi paytda transkripsiyadan foydalanish, olib kirish transkripsiyani degan. Mana shu narsalarni bo'lajak o'qituvchilar uchun qo'llash bo'yicha tavsiyalar berildimi? Yo, qanaqa fikrni ilgari surdinglar? Ustoz, bu tadqiqot jarayonini Aynan bo'lajak o'qituvchilarda. rahmat ustoz. Tadqiqot jarayonida bu jihatiga, ya'ni so'zlarning o'zlashish holatiga biz e'tibor qilmadik to'g'risi, chunki Yo, biz yo, bu yerda so'zni o'zlashtirish holati emas. Shu o'zlashgan so'zlar tarkibidagi tovushlar o'zgarib ketyapti. O tovushi, misol uchun, o deb aytilyapti. O tovushi a deb aytilyapti. Bu yerda so'zni o'zlashishda emas gap. Gap tovushni o'zlashib ketayotganda, o'zgarib ketayotganda. Albatta, yuqorida aytganimizdek, A tovushining siz aytgan so'zlarda aytilishi biz aytayotgan mashqlar orqali natija beradi. Chunki ularda to'g'ri talaffuz variantini biz yaratganmiz. O'sha lola so'zidagi talaffuzni bevosita matnlarda tinglagan holatda yoki biz aytdik suxandonlarning nutqini ifodalab qo'ygan matnlarni tinglagan holatda unda shunday bilim yoki ko'nikma hosil bo'lishi mumkin talabada. Bu narsaga biz alohida urg'u berib o'tmaganmiz, lekin yuqoridagi topshiriq va mashqlar natija beradi nazarimizda. Transkripsiyani kiritish masalasida ham fikr bildirmadinglarmi? Transkripsiya masalasi bo'yicha ustoz juda ko'plab fikrlar ham bo'ldi tadqiqot doirasida, to'g'ri. O'zimizda ham ba'zi fikrlar o'tdi. Transkripsiya masalasi bizga ma'lumki, o'sha tovush bo'yicha bilim yoki ko'nikmaga ega bo'lmagan talaba yoki o'quvchi yoki chet elliklar uchun muhim deb o'yladik. Sababi ular transkripsiya orqali bizning tovushimizni taniydi. Va o'zbek tili sifatida, ya'ni bizni ona tilimizni chet tili sifatida o'qitilish jarayonida transkripsiya muhim deb o'yladik. Va bu bo'yicha tadqiqotda alohida to'xtalib o'tmadik. Keyingi tadqiqotlarimizda balki bu narsani inobatga olib, yanada ishni takomillashtirishga harakat qilamiz. Rahmat. Ha, Xo'p, rahmat. boshqa Yaxshi bo'ldi. savollar? Yetarli. Bo'lar. Ha, yetarli bo'lsa, rahmat. O'tiring. Xo'p, Abdug'ofurbek, fikringiz bormi? İlmi rahbar shu yerda mana, professor Hamrayev. Xulosangizni berganingiz rahmat. Bo'lmasa boyagi dissertatsiya hamda avtoreferatga kelgan munosabatlarning asosiy mazmuni bilan tanishtirish uchun so'zni qo'ldosh domlaga beramiz. Do'smurodov G'iyosxon o'g'lining dissertatsiyasiga yetakchi tashkilot Chirchiq davlat pedagogika universitetida 2024 yil 19 sentyabrda bo'lib o'tgan yig'ilishda tashqi tahriz berilgan. Tashqi tahriz bayonnomasida Do'smurod G'iyosxon o'g'lining pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD dissertatsiyasi erishilgan yutuqlar sifatida quyidagini qayd etilgan. Bu yerda ham bir qancha yutuqlar qayd etilgan. Shundan ba'zisi. Xorij hamda respublikamiz olimlarining tadqiqot muammosiga u yoki bu darajada aloqador bo'lgan ishlar jiddiy tarzda o'rganib chiqilgan hamda ulardan ijobiy foydalanilgan. Dissertatsiya ilmiy natijalar asoslangan va o'zbek tili o'qitish metodikasi sohasida muhim ahamiyatga ega kabi 5 tabatda ko'rsatib o'tilgan. Shu bilan birga dissertatsiyaning ayrim o'rinlariga quyidagicha mulohaza ham bildirilgan. Birinchidan, birinchi bob birinchi faslining bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarini adabiy talaffuzga o'rgatish pedagogik muammo sifatida deb nomlanishida oliy ta'lim muassasalari talabalarini adabiy talaffuzga o'rgatish degan mana mazmun mujassam. Adabiy talaffuzga oliy ta'lim muassasalarida emas, umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'rgatilishini unutmaslik kerak. Ikkinchidan, ifodadagi ba'zi g'alizliklarni bartaraf etish zarur. Uchinchidan, dissertatsiya boblaridagi ayrim tahlil natijalari ishning umumiy xulosasida aks etmagan. Umumiy xulosani ana shu nuqtai nazar bilan boyitish maqsadga muvofiq. Umuman bildirgan fikr mulohazalar ishning qimmatini tushirishga xizmat qilmasligi ta'kidlanib, yetakchi tashkilot ishni ijobiy baholagan.
Gülsümrad Gıyasuhsanoğlu'nun disertasyası after referatı hakkında harici devletler Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan gibi devletlerin Ali okuyruklarına icabi takızlar alındı. Kırgızistan, Türkiye Manas Üniversitesi İlahiyat ve Tiller Fakültesi Dekanı Kemal Polat imzası bilen Chimkent şehri Taşin namlı üniversitede okutucusu Naraliyeva imzası bilen Didoku Fenler Boyunca Felsefe Doktoru Tojikiston Respublikasi akademik Bobojon G'ofurov, Bobojon Rahimov, G'ofurov nomi, Rahimov, G'ofurov, Rahimov nomidagi Xo'jand Davlat Universiteti, O'zbek filologiyasi fakulteti, O'zbek tili ta'limi va uning metodikasi kafedrasi dotsenti, filologiya fanlari nomzodi Rahmonqulov imzosi bilan. Do'smurod G'iyosovning pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori dissertatsiyasi avtor referatiga respublikamizning quyidagi oliy ta'lim muassasalaridan ijobiy tahrirlar olindi. Toshkent amaliy fanlar universitetidan filologiya fanlar doktori Baxtiyor Mengliyev, Samarqand davlat universiteti Kattaqo'rg'on filial direktorining yoshlar masalalari va ma'naviyat ma'rifiy ishlar bo'yicha birinchi o'rinbosari dotsent Mustafayev imzosi bilan Namangan davlat universitetidan pedagogika fanlari doktori tildan himoya bo'ladi. Qo'ldashova imzosi bilan Ta'limni rivojlantirish respublika ilmiy metodik markazi bosh mutaxassisi pedagogika fanlar bo'yicha falsafa doktori Abdurayimov Shohruh imzosi bilan Farg'ona davlat universiteti dotsenti filologiya fanlar doktori Teshabayev imzosi bilan Oliy ta'lim va fan Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi ta'lim sifatini nazorat qilish boshqarmasi bosh mutaxassisi Murtazayev Abror imzosi bilan Qarshi davlat universiteti professori Yo'ldashova imzosi bilan Do'smurod G'iyosovning dissertatsiyasi avtoriga yuborilgan tahsirlarda dissertantning quyidagi yutuqlari e'tirof etilgan. Bu yerda ham 8 banddan iborat yutuqlari sanab ko'rsatilgan. Bittasini o'qitdim. Bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarida adabiy talaffuz malakasini hosil qilish samaradorligini ta'minlaydigan odatlantiruvchi, tayyorlovchi va tekshiruvchi orfoepik mashqlarning darajama daraja rivojlanib boruvchi yangi tipologiyasi ochib berilgan. Verbal aksiolografik o'quv materiallari asosida odatlantiruvchi audiovizual mashqlar tizimi yaratilgan. Shu kabi 8 bandda ijobiy tomonlarni ko'rsatib o'tilgan. Berilgan tahrirlarda avtor referatning mazmuniga yoki tuzilishiga doir quyidagi mulohaza ham aks etgan. Qarshi davlat universitetidan kelgan tahrirda o'qituvchilar nutqida kuzatiladigan adabiy talaffuz bilan bog'liq kamchiliklar aniq tasniflab ko'rsatilishi kerak edi tarzida. Ikkinchi, ta'limni rivojlantirish respublika ilmiy metodik markazi dan kelgan tahrizda tinglab tushunish va adabiy talaffuz ko'nikmalarining o'zaro bog'liqligi og'zaki nutqni tayyorlash strategiyalari batafsil ochib berilganda ishning qiymati yanada ortgan bo'lar edi deyiladi. Qozog'iston Tashkent nomidagi Qozog'iston davlat universitetidan kelgan tahrizda Naraliyevan tahrizda iqtiboslar manbasini keltirishda ba'zi tinish belgilari bilan bog'liq kamchiliklar mavjud tarzda mulohaza bildiradi. Umuman olganda qayd etilgan tarzlarning barchasida Do'smurod G'iyosovning tadqiqotlari baholanib, pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktor dissertatsiyasi oldiga qo'yilgan talablarga to'liq javob berish ko'rsatib o'tilgan. Dissertatsiya avtor referati oq talablarga har jihatdan muvofiq va uning muallifi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD darajasini olishga muvofiq ekanligini ta'kidladi. Rahmat. Hoş, savol yo'qmi? Ilmiy kotibga? Yo'q ekan demak. Jim, hamma. Marhamat, bo'lmasa endi rasmiy muhokamasiga o'tamiz ishning. Birinchi kim edi? Shohidaxon. Shohidaxon, ko'rdamisiz? Marhamat. Rasmiy tahrirchi, professor Shohida Yusuf bo'lgan. Yana bir bora assalomu alaykum. Bugungi ish haqida quyidagilarni bayon qilaman. Men dissertantning qo'liga ilmiy kengashga batafsil taqrizni topshirganman, lekin vaqtni hisobga olib muxtasar qilishga harakat qilaman.
Cahan tashnalligida milliy tillarning paydo bo'lishi, shakllanishi, rivojlanish bosqichlari turli aspektlarda o'rganilmoqda. Mana shu tillar qanday rivojlangan, uni qanday qilib o'qitish, o'rgatish mumkinligi bo'yicha bir qator tadqiqot ishlari ham olib borilmoqda. Shu nuqtai nazardan aytish mumkinki, arxiopediyaga doir yangicha tipologiyadagi topshiriqlar tizimini ishlab chiqish ham ona tili o'qitish metodikasining oldida turgan asosiy vazifalardan biriga aylanib bormoqda. G'iyos Do'smurodovning olib borgan tadqiqot ishi ana shu masalalarni qamrab olgani bilan ahamiyatlidir. Tadqiqotchi o'z ishida ishning maqsadi sifatida oliy ta'limda arxiopediyani o'qitish metodologiyasini nazariy asoslash, amaliy ishlab chiqish va eksperimental tekshirishni ta'minlash. Shuningdek, bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirishga doir yangicha yondashuvlarni yoritishni maqsad qilgan. Bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuz bilan bog'liq muammolar o'rganilib, ilmiy asoslangan va eksperimental tasdiqlangan fonetik leksik birliklarning to'g'ri talaffuzini o'rgatishga oid mashqlar tizimini yaratishga harakat qilgan. Dissertatsiyaning birinchi bobida adabiy talaffuz ta'limiy muammo sifatida o'rganilgan, oliy ta'limda arxiopediya o'qitishning mavjud holati yoritilgan va shuningdek o'qitishning pedagogik xususiyatlari tahlilga tortilgan. Pedagogika yo'nalishidagi oliy ta'lim muassasalari bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining nutqiy ko'nikmalarini rivojlantirishda olib boriladigan mashg'ulotlarda talabalarning o'z fikrini og'zaki adabiy tilda ravon bayon qilishga deyarli e'tibor qaratilmaganligi muammo sifatida tahlil qilingan. G'iyos Do'smurodov tadqiqot ishida arxiopediyaning yagona qoidalarini o'rganish, ona tilida so'zlashuvchilarning talaffuz me'yorlari birligi bilan osonlashishi, shuningdek turli me'yor til turli xil me'yoriy lug'atlarning ko'rsatkichlari standartning 3 darajasi haqida to'xtalishga asos bo'lish haqida ma'lumotlar bergan. Oliy pedagogik ta'limda til o'qitish o'quv topshiriqlari asosida amalga oshirilishi haqida yetarli fikrlar bera olgan. Dissertatsiyaning bobida bo'lajak ona tili va adabiyot o'qituvchilarda adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish, mashqlarning to'g'ri talaffuzni takomillashtirish borasidagi ahamiyatli, o'qituvchilarning sheva ta'siriga tushib qolish sabablari, adabiy talaffuzni rivojlantirishda bosqichli mashqlarni tizimli qo'llash kabi metodlardan foydalangan holda talabalarda to'g'ri talaffuzni hosil qilish masalalariga bag'ishlangan. Tadqiqotchi o'qitirishicha hozirda ona tili o'qituvchilari nutqiga qo'yilgan talablar umumiy nutq madaniyatini egallash nuqtai nazaridan to'g'ri. Biroq kasbiy faoliyat mutaxassislik kompetensiyasi nuqtai nazaridan yetarli emas, zero uni to'ldirish, takomillashtirish zarur deya ta'kidladi. Dars jarayonida o'qituvchi talabaga zaruriy nutqiy malakalarning shakllanish sharoitini yaratib berish lozimligini, shuningdek talabalarda nutqiy malakani kompleks tarzda hosil qilish usul va yo'llari haqida ma'lumotlar beradi. Shu munosabat bilan bir qancha vazifalarni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi va uni uddasidan chiqadi. Kuzatish jarayonida talabalarning og'zaki nutqi nazorat qilinib, ularning arxiopediyani o'qitishga munosabati o'rganilgan. Adabiy tilning talaffuz me'yorlarini o'rgatish bo'yicha bilim va ko'nikmalari tahlil qilingan. O'tkazilgan so'rov natijalari, shuningdek individual so'rovlar umumlashtirilgan va jadvallar shaklida taqdim etilgan. Nutq texnikasida diksiya masalasi ham alohida o'rin tutishi ahamiyatli ekanligini misollar orqali isbotlab bergan. Muntazam ovoz chiqarib takrorlash mashqlarining bir ko'rinishi bo'lib, o'qituvchi o'zining nutq texnikasini takomillashtirish borasida doimiy qayg'urishi, fonetika, fonologiyaga oid bilimlardan umumiy tarzda bo'lsa-da xabardor bo'lishi kerak bo'lganda o'z nutqidagi nuqsonlarni bartaraf etishga yordam beradigan mashqlardan muttasil foydalanib borishi maqsadga muvofiq ekanligini izohlab beradi, misollar keltiradi. Tadqiqotchi adabiy til va uning muhim tarkibiy qismi bo'lgan talaffuz me'yorlari millatning yuzi, madaniyatlik belgisi,
sifatida namoyon bo'lishi, shuningdek shu millat vakillarining o'zaro muloqotlari tushunarli va samarali bo'lishini ta'minlashini ko'rsatib bera olgan. Dissertant ona tili darslarida talaffuz ustida ishlanar ekan, hamma tovushlarning to'g'ri talaffuzi ham maxsus mashqni talab etavermasligi, har bir tilda ham talaffuz va imlosi muammoli bo'lgan nutq tovushlari mavjudligini misollar asosida ko'rsatib bera olgan. Shu bilan birgalikda bugungi kunda ham ayrim unli va undoshlar talaffuzini o'rgatishda qiyinchiliklarga duch kelinishda aytilib, talaffuzdagi har xillikka sabab sheva ekanligini ko'rsatadi. Adabiy talaffuzni shakllantirishning samarali yo'li bu fonetik mashqlar ustida ishlash ekanligini tushuntiradi. Talaffuzda ham yozuvda ham eng ko'p chalkashlik unlilardan hamda undoshlardan, ayrim hududlarda esa ne bilan bog'liq ekanligini isbotlashga harakat qiladi. Uni bartaraf qilish uchun mashq va topshiriqlardan foydalanishni tavsiya qiladi. Shuningdek, mashqlarning universalligini keltirib o'tadi. Tadqiqotning adabiy talaffuzga o'rgatuvchi o'quv materiallarining amaliyotda qo'llanilishi nomli so'nggi bobida o'tkazilgan tajriba va sinov ishlari tahlili hamda ularning samaradorlik darajasi o'z ifodasini topgan. Qo'yilgan vazifalar tadqiqot mantiqi va uning asosiy bosqichlarini belgilashga asos bo'ladi. Tajribalar Toshkent davlat o'zbek tili adabiyoti universiteti, Samarqand, Andijon davlat universiteti 3-4 bosqich talabalari ishtirokida olib borilganligi ma'lum qilingan. Xulosa qilib aytganda, mazkur tadqiqot ishi tugallangan bo'lib, unda talabalarga adabiy talaffuzni o'rgatish samarali yo'llari aniqlab berilgan. Ikkinchi, tadqiqot ishida artikulyatsiya va talaffuz qobiliyatlarini rivojlantirishni ta'minlaydigan mashqlar tizimi ishlab chiqilgan. Uchinchi, bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining eshitish va artikulyatsion talaffuz qobiliyatlarini shakllantirish, turli didaktik materiallar, artikulyatsion gimnastika, o'yin va o'yin kuligi elementlari, o'qitishning texnik vositalaridan foydalanish asosida bilimlarni yaxshi esda qolishi va barqarorligini ta'minlash bo'yicha talay takliflar bera olgan. Undan keyin bir paytning o'zida adabiy talaffuz, imlo savodxonligi, lug'at boyligini oshishi va fikrlay olish malakalarini shakllantirishga yo'naltirilgan maxsus topshiriqlar tizimi ishlab chiqilgan, nutqiy malakalarni kompleks tarzda shakllantirish yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga tovushlarning talaffuzdagi holat aks etgan nutq a'zolari chizmalari, animatsiyalar tayyorlangan va uylardan foydalanish yo'l yo'riqni ko'rsatib bergan. Dissertatsiya ishi va avtoreferat bir-biriga hamohang ravishda yozilgan. Tadqiqotchi Do'smurodov o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarni bajara olgan, ammo tadqiqot ishining yutuqlari bilan bir qatorda ayrim kamchiliklarga ham yo'l qo'yilganligini aytish lozim deb o'ylayman. Jumladan, uchinchi sahifada boshlanishidayoq uslubiy g'arizlik bo'lib, bu bir ikkita gapni berganda ko'rinadi, fikrlar bir-biri bilan bog'lanmaganligini guvoh bo'ldik. Bu holat vazifalarni belgilashda ham ko'rinadi. Ikkinchi, tadqiqot natijalarida belgilangan kognitivlik, interaktivlik, refleksivlik mezonlarining amaliy kasbiy faoliyat tuzilmasi bilan interaktivlik darajasini ta'minlash asosida takomillashtirilgani kabi fikrlari isbotlanmay qolganga o'xshaydi nazarimizda. Uchinchi, dissertatsiyaning 1-3 paragrafida oliy ta'lim darsliklarining arfiepiyaga doir o'quv materiallari yuzasidan tahlil deb nomlanib, unda arfiepiyani o'rganish fonetika bilan uzviy bog'liq ekanligini aytib o'tish lozim deyiladi. Ammo berilgan materiallar ham rasm va tilshunosiga oid adabiyotlarda mavjud bo'lib, manbalardan ko'chirib qo'yilganga o'xshaydi. Unda o'ziga xoslik ko'rmadik. Keyingisi, dissertatsiyaning 2-3 paragrafi mashqlar bo'lajak ona tili o'qituvchilarida adabiy talaffuzni rivojlantiruvchi asosiy vosita sifatida nomlangan. Unda berilgan audioni tinglang, so'zlarni to'g'ri talaffuz qiling kabilar topshiriqlar o'rniga qo'ying deganlarda bir yangilik ko'rmadik. Ularda o'sha talabalarga xos emas, juda sodda berilganligini guvohi bo'ldik. Yuqorida keltirilgan mulohazalarga qaramay, tadqiqot ishi tugallangan,
muallif tomonidan mustaqil ravishda bajarilgan ilmiy metodologik talablar asosida olib borilgan, dissertant tomonidan qo'lga kiritilgan natijalar dolzarb, ularning nazariy va amaliy ahamiyatga ega ekanligini alohida ta'kidlash lozim. Umuman olganda, tadqiqot ishi tugallangan bo'lib, oliy attestatsiya komissiyasi talablariga javob beradi. Shuning uchun ham men Do'smurodov G'iyos Husan o'g'lining bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish metodikasi mavzusidagi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun yozgan dissertatsiyani tugallangan tadqiqot deb hisoblayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Marhamat, mana bir nechta jiddiy mulohazalar bildirildi. O'zingiz munosabatingizni aytsangiz. Savoldoshimizni sinchiklab, o'z fikrlarini va mulohazalarini bildirgan Andijon davlat pedagogika instituti professori, pedagogika fanlari doktori Shohida Jaloliddinova o'z minnatdorchiligini bildiramiz. Ishimizda keltirilgan yutuqlar bilan birgalikda ayrim mulohazalar, o'rinli fikrlar bildirilgan ekan, shunga nisbatan o'zimizning fikrlarimizni keltirib o'tamiz. Ikkinchi, tadqiqot natijalarida belgilangan integrativlik, refleksivlik mezonlarining amaliy kasbiy faoliyat tuzilmasi bilan interaktivlik darajasini ta'minlash asosida takomillashtirilgan kabi fikrlar isbotlanmay qolganga o'xshaydi. Yuqorida ham shunga yaqin bir savol bo'ldi. Demak, biz refleksivlikni bevosita mashqlar orqali refleksiya hosil qilish va takror aytish natijasida talaffuz mashqlar bilan unli yoki undoshlarni talabalarda refleks hosil qilish mumkinlik darajasini o'lchab berganmiz. Shuning bilan birgalikda ikkinchi tadqiqot bilan ikkinchi mulohaza bilan aytib o'tadigan bo'lsak, integrativlik, ya'ni boshqa fanlar bilan bevosita metodika jarayonidagi aksariyat tadqiqotlar, xususan ona tiliga doir tadqiqotlar tilshunoslikdan ma'lum darajada oziqlanadi. Shu nuqtai nazardan olishimiz mumkinki, bizning tadqiqotimiz tilshunoslik sohasi bilan o'zaro integratsiyaga kirishadi deyishimiz mumkin. Bu tadqiqotning birinchi bobi umumiy nazariy qismda ifodasini topdi. Uchinchisi, dissertatsiya 1-3 paragrafida oliy ta'lim darsliklarida orfeepaga doir o'quv materiallar yuzasidan tahlil deb nomlanib, unda orfeepiyani o'rganish fonetika bilan uzviy bog'liq ekanligi aytib o'tish lozim deyilgan. Ammo berilgan materiallar ham rasm ham tilshunoslik yoki adabiyotlarda mavjud bo'lib, manbalardan ko'chirib qo'yilganga o'xshaydi nazarimizda deyilgan ekan. Ushbu fikrga mulohazamiz sifatida aytishimiz mumkinki, bizda berilgan rasm aniqrog'i chuqur to'lovda x undoshining va bo'g'iz undoshini talaffuz qilganda nutq a'zolari aniqrog'i bo'g'izda qanday holat aks etishi bu rasm orqali ifodalangan va rasmning olingan manbasi havolada keltirib o'tilgan. Aniqrog'i buni biz hosil qilib chiqmadik, bunda tadqiqotdan foydalangan holatda uni havolasini ham berib o'tdik. 4-chi, dissertatsiyaning 2-chi paragrafi mashqlar bo'lajak ona tili o'qituvchilari adabiy talaffuzni rivojlantiruvchi asosiy vosita sifatida nomlangan. Unda asosan berilgan audioni tinglang, so'zlarni to'g'ri talaffuzga mashq qiling va hokazo topshiriqlardagina iborat bo'lib qolganga o'xshaydi. Ushbu joylarda yangilik ko'rmadik, sababi oliy ta'lim bo'lganligi bois bu topshiriqlar juda sodda deyilibdi. Demak, 4-chisida biz mashqlarning universallik masalasini tadqiqotning 20-chi betida ochib berdik. Yuqorida ham aytib o'tdikki, bu boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun, maktabgacha ta'lim bolalar uchun va yuqori sinf umuman olganda ta'limning barcha bosqichidagi o'quvchilar uchun birdek talaffuz mashqlari xizmat qiladi. Agarda qaysidir talaffuz bo'yicha to'g'ri ko'nikma yoki malakaga ega bo'lmagan qaysi yosh, qaysi bosqich ta'lim egasi bo'lishidan qat'iy nazar ushbu mashqlardan foydalanish mumkinki, biz o'sha tadqiqotning 20-chi betida buni ochib berishga harakat qildik va mashqlar ko'nikma va malaka hosil qilishini, topshiriqlar asosan bilim hosil qilishini ham aynan o'sha qismda ochib berdi. Keyingi mulohaza va takliflarni tadqiqotlar jarayonida, keyingi qiladigan ilmiy ishlar jarayonida albatta inobatga olamiz va buni takomillashtirib yanada rivojlantirishga harakat qilamiz. Fikr va mulohazalar uchun sizga kattakon rahmat, ustoz. Rahmat. Hop. Endi ikkinchi taqrizchimiz pedagogika fanlari doktori professor Ham Ali
Alijon Hamrayib mıydı? Alijon Hamrayib kasalxona tushib qoldi. Kutilmaganda shuning uchun u kishining taqrizi mavjud. Taqrizni o'qib berish uchun professor Pardayev domlarga so'z beramiz. Qisqa qismini o'qib berasiz. Qaysi qismini? Xulosa qismini. Yana shu kamchiliklari bilan xulosa qismini o'qib bera olaman. Chunki kamchilikka javob berish kerak bo'ladida. Bu yog'ini qo'yavering. Demak, oxir tavsiya qilganman. Bildirilgan birinchi bob haqida, ikkinchi bob haqida yutuqlari qayd etilgan bu yerda. Umuman dissertatsiyada bir qator yutuqlarga erishilgan, jumladan bo'lajak ona tili o'qituvchilarida adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish malakasini kun tartibiga qo'yilishi, uni rivojlantirish mexanizmining ishlab berilishi, ona tili o'qituvchilari nutqiga qo'yilgan arxiv talablarining takomillashtirilishi, adabiy talaffuzga o'rgatishning asosiy vositasi, kaliti talaffuz mashqlari ekanligining ilmiy metodik jihatdan asoslanishi, o'zgacha yaratilgan ham filolog metodik adabiyotlarning chuqur tahlil qilinganligi hamda umumlashtirilganligi, ularga munosabat bildirilganligi, ayniqsa talaffuz qiyin tovush va so'zlarning aytilishiga oid kodli audiovizual mashqlar tizimli ishlab chiqilganligi ishning bevosita muvaffaqiyatli ilmiy yangiligini namoyon qiladi. Shuningdek, ish yuzasidan quyidagi ayrim mulohazalar ham bildirmoqchimiz. Birinchi, dissertatsiyaning ikkinchi bobida talaffuz mashqlarining multimedia namunalari ishlab chiqilganda ishning ilmiy metodik qimmati yanada oshgan bo'lar edi. Ikkinchi, dissertatsiya va avtoritetda keltirilgan talaffuzga oid mashqlarda muayyan harflarni tovush holatida bo'g'in tarkibida so'z tarkibidagi talaffuz qilinishiga oid topshiriqlarda harf ifodalagan tovushlarni transkripsiyada berish zarur edi. Bu esa muayyan harfning turli tovushlarni ifodalab kelishini yaqqol namoyon qilgan va ularni farqlashga oid bilim, ko'nikma va malakalarni mustahkamlashga yordam bergan bo'lar edi. Uchinchidan, ishda adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish jarayonini loyihalash bo'yicha ham fikr mulohazalari bildirilgan. Bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining talaffuz ko'nikmalarini rivojlantirish yo'llari aniq bo'lar edi. Fikr mulohazalarining tadqiqot qimmatiga salbiy ta'sir qilmaydi. Dissertatsiyaning umumiy mazmuni chop etilgan ishlarda o'z ifodasini topa olgan. Shularni e'tiborga olib, Do'smurodov G'iyos Husanovning bo'lajak ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarining adabiy talaffuz ko'nikmasini rivojlantirish metodikasi mavzusidagi 13.00.02 ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi ixtisosligidan pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiyasi va uning avtoritarati oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan rasmiylashtirilgan tadqiqot muallifi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olishga loyiq. Alijon Hamray, Buxoro davlat universiteti professori, pedagogika fanlar doktori. Rahmat. Ana bu yerdagi fikrlarga munosabatingizni ayting. Faqat aytgancha siz qayerda ishlayapsiz? Hozir Samarqandga qaytdim ustoz. Qayerga qaytdingiz? Iqtisodiyot va pedagogika universiteti. Xususiy universitet. Universitet. Avvalo ishimizni sinchiklab o'qib chiqib o'zining fikr mulohazalarini bildirgan Buxoro davlat universiteti professori Alijon Hamroyev o'zi bu ishga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va u kishini tezda sog'ayib ketishini tilayman. Ustoz ishimiz yuzasidan qimmatli fikr va mulohazalar bildirib ayrim o'zining takliflarini ham bildirib o'tganki, shu takliflardan biri dissertatsiya va avtoritetda keltirilgan talaffuzga oid mashqlarda muayyan harflarning tovush holatida bo'g'in tarkibida so'z tarkibida talaffuz qilinishiga oid topshiriqlar harf ifodalagan tovushlarni transkripsiyada berish zarur edi. Bu esa muayyan harfning turli tovushlarni ifodalash kelishini yaqqol namoyon qilar edi. Haqiqatda o'rinli fikr, biroq biz ona tili sifatida bu tadqiqotni olib borganligimiz nuqtai nazaridan o'zbek tili sifatida yuqorida ham aytib o'tdik. O'zbek tili sifatida, ya'ni o'zbek tilini chet tili sifatida ruslarga, qozoq va tojiklarga o'rgatayotganda transkripsiyaning ahamiyati yuqori darajada bo'ladi deb o'yladik va transkripsiya orqali bizning tovushlarimizni, ya'ni ularga begona bo'lgan harflarimizni
transkripsiya orqali tovushini anglaydi. Va shu narsani inobatga olgan holda biz transkripsiya o'rniga yuqoriroqda yaxshilangan audio variantini berishni o'rinli deb topgan edik. Keyingi mulohazalarini tadqiqotlarimizning keyingi jarayonlarda, yangi tadqiqotlar qilinadigan jarayonlarda inobatga olamiz va ushbu mulohazalar asosida boyitishga harakat qilamiz. Fikrlar uchun rahmat. Ma'qul. Xo'p, mana muhokamaning ancha tezlashib boryapmiz. Rasmiy qismi tugadi. Norasmiy tarzda fikr bildiradigan kengash a'zolari bormi? Menda bor, ruxsat etsangiz. Marhamat, professor Sobirov. Yana bir marotaba assalomu alaykum. Birinchidan ushbu dissertatsiyaning o'ta dolzarbligini ta'kidlamoqchiman. O'ta degan so'zga atayin ta'kid beryapmanki, chunki oldingi ona tili ta'limimizda o'sha arfeyev o'qitishga alohida e'tibor qaratilardi. Keyingi yillarda deyarli e'tibor berilmay qo'ydi. Yana bitta masala, asosan o'sha chetdan kirgan so'zlarimiz o'sha Russia International Ruscha banamlar so'zlarini talaffuzi bilan bog'liq holatda nazariy qoidalarimiz bor edi. Amaliy misollar ham o'sha rus tilidan, rus tili orqali kirgan so'zlar misolda beriladi. Bugun zamon o'zgarib ketdi. U rus tili 4-chi, 5-chi o'rinda qolib ketdi hozir. Ingliz tili, nemis tili, fransuz tilidan yuzlab, balki minglab hozir yangi so'zlar o'zlashyapti-da, o'shalarning talaffuzi masalasi ko'ndalang bo'lib tushyapti-da. O'sha ma'noda bu dissertatsiya muhim bir nazariy manba, amaliy manba vazifasini o'tashi mumkin. Bu tomondan qo'llab-quvvatlayman. Ikkinchidan, after referatni men qarab chiqdim. After referatda o'sha i tovushini, o tovushini talaffuzi bilan bog'liq holatlar juda yaxshi ochib berilgan. Mustahkamlovchi mashqlarni berilib turib, mashqlarni berilganda ham maqollardan, tezatishlardan qaysi yo'llar bilan foydalanish haqidagi mulohazalarni ham qo'llab-quvvatlayman. Umuman olganda bu o'z vaqtida bajarilgan ish, hammasini qo'llagan holda ovoz beraman va boshqalarni ham shunga chaqirib qolaman. Rahmat e'tiboringiz uchun. Sizga ham rahmat, domla. Yana kim? Marhamat. Klara Mavlonova. Bu dissertatsiya bizning kafedramizda bajarilgan edi va bevosita biz tajriba jarayonlarida ham yordamchi bo'lib ishtirok etdim. Ya'ni real vaziyatda o'tkazilgan tadqiqot kishi va bu yana bir jihati bilamizki, faqat bizni yo'nalishimizdagi talabalarda emas, balki madaniyat, san'at va jurnalistika sohasidagi talabalarda ham shu muammo borki, ular ham nutq ishlashadi. Shu nuqtai nazardan dissertatsiyaning maqsadi ulardagi sahna nutqi va dasturlari ta'minoti bilan tanishish va o'zining ichida bu narsalarni tadqiq etish va yana bir jihati dissertatsiyada umumiy holatda bugunda bizni kimayotgan o'sha adabiy talaffuz bilan bog'liq muammolar yo'qolib chiqdi. Ko'pincha tadqiqotchi olimlarimiz ayniqsa aytishadiki, shivalarni inkor etyapti degan bir noto'g'ri qarash bor. Bu shivani inkor etish emas, balki ayni auditoriyada o'quv jarayonida adabiy tilda, adabiy talaffuzda gapirish shart va bu narsa nima uchun muhim, mana bugun ham amaliyotdan keldim. Bizda turli hududdan borganligi uchun talabalarimizning bitta jumlasidayoq agar Qashqadaryo shivasi bilan gapirsa yoki buxoroliklar o'sha fonetik jihatdan bilsa, o'quvchini diqqatini shivasi o'tib ketyapti, berayotgan bilimiga e'tibor qaratmayaptilar. Demak, bu narsa muhim ekan va to'g'ri tanlangan ilmiy tadqiqot mavzusi va amalga oshirilgan natija deb hisoblayman. Va bu dissertatsiyani barcha kengash a'zolaridan qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rab qolaman. Marhamat, yana kimda fikr bor? Baxtiyor, bir fikr aytasiz. Ha, Baxtiyor. Professor Mengli, ovozingiz chiqdi. Assalomu alaykum, ustozlar. Haqiqatan ham ham ona tili, ham o'zbek tili ta'limidagi eng og'ir og'riqli nuqta bu arfeyev.
Ayniqsa keyingi vaqtlarda o'sha kognitiv pragmatik ta'lim, kommunikativ ta'limga o'tilgandan keyin tilning asosiy suyagi bo'lgan fonetika va grammatikaga e'tibor judayam susayib ketdi. Man susayishi lozimligini aytganman, lekin bunchalik susaysin demagan edim. 50-ga 50 bo'lsin. Kommunikativ kompetensiyaga o'rgatish 50%, albatta fonetika va grammatikaga o'rgatish 50% bo'lishi kerak. Chunki ona tili ta'limidagi hali ma ustozim aytgan edi. Ona tili ta'limining grammatik ta'limsiz o'zini oqlagan ko'rinishi hali shakllanmagan. Ayniqsa o'zbek tilida ko'p lahjali ona tili adabiy til ta'limida fonetik ta'lim juda katta ahamiyatga ega. Biz boshqa turkiy tillardan farqli ravishda ko'p lahjalimiz. Boshqa birorta til ko'p lahjali emas. Ular ko'p shevali. Biz ko'p lahjalimiz. E'tibor qilgan bo'lsangiz, turklar til deganda lahjani tushunadi. Lahja deganda tilni tushunadi. Lahja bu qalamın terimi. Tepadan qarasangiz sheva, pastdan qarasangiz tilda. Ana shu manipulyativ yo'l uchun chiqib ketish asosiy sifatda lahja termini tanlangan. Bizdagi uchta lahja bir-biridan ancha farq qilar edi. Hozir ham ana shu ona tili, adabiy til ta'limi natijasida bu lahjalarda bir-biriga yaqinlashuv bor. Aslida bu yaqinlashuv ko'proq bo'lishi kerak. Bundan tashqari, ko'p lahjalilikdan tashqari, boshqa turkiy xalqlardan bizni yana bir farqimiz borki, juda ko'p shevalarimiz xoslashgan shevalar. Bu ham talaffuzni juda qiyinlashtiradi. Kechir katta oliy ma'lumotli professor, rektor gapiryapti. To'lqin deydi. O'zbek tili to'lqin deydi. Mo'minaka deydi. Bu nima uchun shunday? O'sha domla buxorolik. Nima uchun shunday? Chunki ona tili mashg'ulotlarida ana shu talaffuz mashqlari bo'lmagan. Birinchidan, ikkinchidan Abdulloh aytganidek, o'zga erur imlo bukun deydi. Alifbomiz bizning tilimizning ontologik, turkona, fonetik qiyofasini aks ettira olmaydi alifbomiz. Modomiki shunday ekan, aslida singarmonistik tillarda fonetik alifbo, singarmonistik bo'lmagan tillarda fonematik alifbo ishlashi kerak. Modomiki bizning alifbomiz rus tili alifbosiga o'xshab fonematik alifbo ekan, bu vaziyatdan chiqishning bitta yo'li transkripsiya. Bizda arfeepik ta'lim, arfeepik transkripsion ta'lim bo'lishi kerak. Men kamsitmoqchi emasman, bu yerda mahalliychilik, Buxoro, Surxondaryo, Qashqadaryo. Ayni buxoroliklardan ana shu qattiq va ingichka, qalin va ingichka tovushlarni farqlash mashqlari juda ko'p ishlashi kerak. Ular tug'ma farqlay olmaydi deyishingiz mumkin. Yo'q. Ana ularni turk tilida so'zlashganini eshitgansizmi? O'g'li deb gapiradi. Bizning tilga kelganda mo'min deydi keyin. Jahlim chiqib ketadi. To'lqin deydi. Ana G'iyos Husanovichning, Husan o'g'lining dissertatsiyasi ana shu muammolar doirasida bajarilganligi bilan ahamiyatli. Aslida bilmayman Qozog'bek. Metodika bo'yicha qilinayotgan ishlarga kim buyurtma berishi kerak? Ta'lim markazi berishi kerakmi? Yo boshqa muassasami kimdir berishi kerak? Bo'lmasa biz bilgan ishimizni qilyotamiz. Ta'limdagi yonib turgan jiguchi problemalar bor. Ana shuni mana buni yechib beringlar deyish kerak. Mana talaffuz bizda muammo, darsliklarimizda ham muammo. Mana shuni ilmiy tadqiqot yo'li bilan yechib,
Ak referatın ahırıda, dizertasyanın ahırıda 10 punktten ibaret bir tavsiyeler, ilmi ammabab ya ki metodik kullanmalar yarat birinler. Değişkereydi. Riyas'ın salahiyatı var. Ben haklardım ki gelecekte ana şu ana dilinin transkripsiyon telaffuzunu, transkripsiyon alfabeyasını kanday yolga koyuş gerekliliğini katta tafkız kılıp işlerse maksatına muvaffak olar etti. Öyle mi? Sizge amat muvaffak. Rahmet sizge. Merhamet Kunduzoy. Ya bu ne? Boşa. Zoom'dakiler sözge çıkışlı savcılar var mı? Yeterliyken bu mesela bayağı da şimdi ağız veriş baskıcı geldi. Sanak komisyası sayılaşımız gerekirken Roza Niyazmetova'nın Ergash Abdualitov'nın hem de Profesör Valijon Qodirov'nın Qodirovlar tarkibida şu sanoat komissiyasi tuzilsa degan taklif bor. Boshqa taklif yo'qmi? Ma'qul bo'lsa, demak sizlar ishga kirishinglar. Ovoz berish boshlaymiz. Ovoz berishni boshlaymiz. O'chirib qo'yinglar 5 ming nimalar.
Saylangan komissiya tarkibi professorlar Roza Niyozova, Dalijon Qodirov, Ergash Abdubarzov. Komissiya a'zolari taklif saytida. Komissiya Do'smurodov Qiyosning pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini orzuga qo'ygan dissertatsiyasi yuzasidan yashirib kelgan vozlarni sanash uchun saylangan. Ilmiy kengash tarkibi 15 kishidan iborat etib tasdiqlangan. İlmiy kengash tarkibiga xalq qurushi ovoz berish huquqi bilan a'zolar kiritilmagan. Majlis qo'shimcha a'zolar kiritilmagan. Majlisda ilmiy kengash a'zolaridan 14 kishi, shu jumladan ko'rib chiqilayotgan dissertatsiya ixtisosligi bo'yicha 14 nafar fan doktori ishtirok etdi. 14 byulleten tarqatildi. 14 byulleten tarqatilmay qoldi. Kutubchada 14 byulleten borligi aniqlandi. Do'smurodov G'iyosga doktor fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini berish bo'yicha quyidagicha ovoz berildi. Tarafdorlar 14 ta, qarshilar yo'q, yaroqsiz deb topilgan yechimlar yo'q. Hisob komissiyasi raisi G'iyos Metova, a'zolar Ergash Abduvalidov, Alijon Qodirov. Rahmat. Rahmat demak. Dissertantni va uning rahbarini mana shu 100% ovoz bilan tabriklaymiz, qutlaymiz. Endi kengash a'zolari, Zoom'dagi domlalar, shu bayonnomani, birinchi va ikkinchi bayonnomani tasdiqlash uchun ovoz berishlaringizni so'rayman. Qo'l ko'tarib. Qani ko'rininglar, biz sanaylik qo'llarni. Rahmat, tushiringlar. Kim qarshi? Kim betaraf? Demak endi 14 kishi ovoz berdi. Endi hammamiz ovoz bergan bo'lsak, demak bir ovozdan tasdiqlandi bu jihat ham. Endi kengashning qarorini o'qib berish uchun professor Qoldosh Pardayevga so'z beramiz. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti huzuridagi Doktor of Science 03/30/12/2019 fil 19.01 raqam ilmiy kengash asosida tashkil etilgan bir martalik ilmiy kengash qarori. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti tadqiqotchisi Do'smurodov G'iyos Husan o'g'lining 13.00.02 ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi o'zbek tili ixtisosligidan pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan dissertatsiyasiga hisob komissiyasi xulosasiga ko'ra dissertant Do'smurodov G'iyos Husan o'g'liga pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasi berilsin. Xo'p, shu qarorni tasdiqlash uchun ovoz berishlaringizni so'raladi. Tushuninglar, rahmat. Kim qarshi? Kim betaraf? Yo'q, demak, xulosa hamda tavsiyalar, tavsiya ham bormi? Xulosa va tavsiyalar bilan tanishsangiz, uni ham tasdiqlab qo'yaman. Shu xulosa va tavsiyalarni bir asos sifatida qabul qilamizda, o'shanga ham ovoz berishlaringizni so'raladi. Tushuringlar, rahmat. Kim qarshi? Kim betaraf? Yo'q, rahmat. Bo'lmasa, G'iyosbek, sizni qutlaymiz yaxshi himoya bilan va bir og'iz so'z aytishingiz mumkin. Avvalambor ishimizni jipslik bilan, mehr-oqibat bilan ko'rib, yaxshi tavsiyalar bergan barcha ustozlarimizga rahmat aytamiz. Bugungi shu darajaga yetib kelishga xizmat qilgan donimga alohida rahmat aytaman. Qolaversa, ilmiy rahbarim G'ofur A'zamovichga shu tadqiqot jarayonini so'rab ko'ramizmi? Yosh ku bu qiz hali. Bu yigit kim bu? Otangmi? Akasimi? Nima qilib yurib yuradi? Yaxshi. Tabriklaymiz, qutlaymiz. Hozir G'ofur A'zamovichga alohida rahmat aytaman. Katta dargohda 2 yil faoliyat yuritib, yaxshi bir o'qituvchi sifatida shakllanishimga yordam bergan ona tili ta'limi kafedrasi o'qituvchilariga, xususan Klara Mahmudovnaga alohida rahmat. Qolgan so'zlarim hammasi ichida. Rahmat. Sog' bo'ling. Demak, hammalaringni tabriklaymiz. Shu bilan bugungi
yig'inimizga yaqin yasaymiz. Salomat bo'linglar. Ergash. Marhamat. Sağ olun.